Sayrasa ham, miyani qayrasa ham, tirmasdan yavrasa ham, xotinni bori yaxshi. Tilla zirak taqsa ham, boshda yong'oq chaqsa ham, cho'ntagingni qoqsa ham, xotinni bori yaxshi. O yaxshi, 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 xotinni bori yaxshi. Semiz ariq bo'lsa ham, xotinni bori yaxshi. Qora sariq bo'lsa ham, xotinni bori yaxshi. Yig'lasa ham, kulsa ham, sirlaringni bilsa ham, tergovchilik qilsa ham, xotinni bori yaxshi. Bor yo'g'ini qilmas or.